Chet elda imtiyozlar evaziga o'qishni xohlaysizmi? U yerdagi shart-sharoitlar Yevropa, Janubiy Koreya, Malayziya, Kipr davlatlari bo'ylab virtual ekskursiya qilishni, chet el universitet xodimlari va u yerda o'qiydigan talabalardan qiziqarli intervyularni ko'rishnichi. O holda siz ushbu Realize kompaniyasining YouTube'dagi kanaliga obuna bo'ling va barchasini guvohiga aylaning. Kanal silkasini opisaniyadan topishingiz mumkin. Salom. Menimcha barchangizga ma'lumki, eng katta raqam mavjud emas. Ularning soni cheksiz. Har qanday million, trillion, milliardga har doim plus 1 deb, uni avvalgi sondan kattaroq qilish mumkin. Ammo matematika tarixida qo'llanilgan eng ulkan bir son bor. Ushbu videoda men sizlarga u haqida gapirib berishga harakat qilaman. Aslida bugungi kunda ilm-fan undan-da katta bo'lgan raqamlarni biladi, lekin ularga amaliy ehtiyoj bo'lmaganligi tufayli hozircha bu raqamlar hech qanday ma'no-mazmunga ega emas. Gremning sonini ular orasida eng mashhur va omma e'tiborida bo'lgan deb aytish mumkin, chunki u ma'lum qilingandan so'ng Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Bu son tushuntirish uchun nisbatan oson va u har bir kishini hayratga solishi uchun yetarlicha katta desak adashmagan bo'lamiz. Demak, keling ushbu gigant soniga o'tishdan oldin kichikroq raqamlardan boshlaymiz. Avvalambor sizlarga shuni eslatib o'tamanki, katta raqamlarni tasvirlashda ilmiy yoki eksponensial belgilash usulidan foydalaniladi. Misol uchun koinotdagi yulduzlar to'g'risida aytilganda, hech kim u yerdagi yulduzlarni birma-bir hisoblab o'tirmaydi. Chunki o'rtacha 10 ning 24-chi darajasiga teng deb taxmin qilinadi. Albatta, bu qo'pol taxmin. U shuni anglatadiki, hozircha insoniyat kuzata olishi mumkin bo'lgan koinot qismidagi, ya'ni metagalaktikadagi yulduzlarning taxminiy soni bir raqamidan keyin 24 ta 0 ga teng bo'lgan raqam bilan ifodalanishi mumkin. Afsuski, bugungi kunda inson yulduzlarning sonini aniq hisoblay olmaydi. Ular balki mana bu son yoki ehtimol mana bu songa teng, undan oshiq yoki undan kam bo'lishi mumkin. Asosiysi uni 25 raqamdan iboratligini tasavvur qilish kerak xolos. Demak, 1 va 24 ta 0 dan iborat birlikni biz osongina 10 ning 24-chi darajasi deb yozib belgilashimiz mumkin ekan. Ya'ni 10 raqamining darajasida mana bu kichik shriftlarda nechta son tursa, bu bir sonidan keyin nechta nollar borligini bildiradi. Ko'rib turganingizdek, qoida umumiy va juda oddiy. Ushbu turdagi ba'zi raqamlarning nomi mavjud. Masalan, 10 ning 3-chi darajasi 1000, 10 ning 6-chi darajasi million, 9-chi darajasi milliard deb biz ularni nomlaymiz. Ba'zilarining nomi yo'q. Aytaylik, 10 ning 59-chi darajasining umumiy nomi kiritilmagan. Aytgancha, 10 ning 24-chi darajasi bu septillion. Milliongacha bo'lgan sonlar deyarli har bir odamga intuitiv ravishda tushunarli, chunki million pul jihatdan bizning dunyomizda odatiy holga aylangan. Milliard, milliard ham deyarli ko'pchilikka tanish. Odam hatto 1 milliardgacha sanay olishi mumkin. Agar siz tug'ilishingiz bilan tom ma'noda har bir soniyada bir marta, ya'ni 1, 2, 3, 4 deb sanashni boshlasangiz, uxlamay, ichmay, ovqat yemay, tun kun tinmay faqat sanab borsangiz, shunda 32 yoshga yetganingizda siz 1 milliardgacha sanab bo'lishingiz mumkin. Chunki yerning quyosh atrofida 32 marta aylanishi milliard soniyani tashkil etadi. 7.8 milliard bu sayyoramizdagi odamlar soni. 100 milliard olimlarning hisob kitoblariga ko'ra shuncha odam yer yuzida yashab o'tgan. McDonald's 1998 yilga kelib o'zining 50 yil faoliyati davomida 100 milliard gamburgerni sotishga muvaffaq bo'ldi. 2020 yilda Bill Gatesning boyligi 100 milliard dollardan oshdi. Bizning somon yo'li galaktikamizda 200 dan 400 milliardgacha yulduz mavjud. Quyosh ulardan biridir. Trillion, biz uni kamdan-kam ishlatamiz. Odam 1 trilliongacha sanab olmaydi. Uning uchun 32 ming yil talab etiladi. 1 trillion soniya oldin yerda mamutlar yashagan. Sayyoramiz okeanlarida 1 trillionga yaqin baliq yashaydi. Qo'shni galaktika Andromedada 1 trillionga yaqin yulduzlar mavjud. Inson 70 trillion hujayralardan iborat. Yerdan Saturngacha bo'lgan uzoqlik 100 trillion santimetr. Insoniyat tomonidan chop etilgan har bir kitobdagi deyarli barcha bosilgan harflar taxminan 100 trillionni tashkil etadi.
Quadrillion sayyoramizdagi jami chumolilar soni. Quintillion Somon yo'li galaktikasining diametri taxminan 1 quintillion kilometrni tashkil qiladi. Sextillion yer yuzidagi cho'llarning barcha qum zarrachalar soni. Shuningdek, bu Intel kompaniyasining ta'kidlashicha insoniyatning barcha mavjud elektron qurilmalaridagi tranzistorlar soni. 10 sextillion 1 gram suvdagi molekulalar soni. 10 ning 24-chi darajasi. Septillion kuzatilayotgan koinotning yulduzlar soni va yerning kilogrammdagi massasi. 10 ning 26-chi darajasi bu insoniyat kuzata olishi mumkin bo'lgan koinotning metrdagi diametri. Biroq bu o'lchamni metrda hisoblash qulay emas. Koinotdagi uzoq masofalarni umumiy qabul qilingan o'lchami 93 milliard yorug'lik yilidir. 10 ning 51-chi darajasidagi atomlar yer sayyorasini tashkil qiladi. 10 ning 80-chi darajasi metagalaktikadagi elementlar zarralarining taxminiy sonidir. Bir ketidan 100 ta 0, ya'ni Google. Google haqida birinchi marta 1938-yilda amerikalik Edward Kasner yozgan. Uning so'zlariga ko'ra, Kasnerning 9 yoshli jiyani Milton Sirota ushbu sonni Google deb nomlashni taklif qilgan. Bugungi kunda bu nom Google qidiruv tizimi tufayli taniqlidir. Chunki 1998-yilda endigina o'z faoliyatini boshlagan kompaniya Google manzillarni indekslashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan va nomini o'xshash nom bilan Google deb nomlagan. 10 ning 122-chi darajasidagi son butun metagalaktikani protonlar bilan zich qilib yonma-yon to'ldirishi mumkin. 10 ning 185-chi darajasidagi Planck hajmidagi kublar metagalaktikani egallaydi. Bugungi kunda Planck hajmidagi kub o'lchamidan katta bo'lgan boshqa kattalikni fan bilmaydi. Bundan kelib chiqadiki, 10 ning 185-chi darajasi bu zamonaviy fanda nimadir anglatishi mumkin bo'lgan eng katta son bo'lmoqda. Son 186 ta raqamdan iborat. Albatta, bu bilan fandagi sonlar tugamaydi, biroq ulardan keyingilari ko'proq erkin nazariyalar va taxminlarga o'xshaydi. Men faqat taniqli Google Plex'ni eslatib o'taman. 10 ning Google darajasi. Google Plex mutlaqo hech narsani anglatmaydi. Google Plex'ni biror narsa bilan taqqoslab bo'lmaydi. Tasavvur qiling, men hatto uni raqamlar bilan yoza olmayman. Bunday raqamni yozish uchun butun metagalaktika maydoniga teng joy kerak bo'ladi. Ammo matematiklar g'aroyib odamlar. Ular Google Plex bilan shunchaki mashq qilishadi. Bu haqiqiy katta sonlarning eng kichigidir. Agar siz keyingi son Google Plexning Google Plex darajasi bo'lsa kerak deb o'ylasangiz, siz qanchalik adashayotganingizni tasavvur qila olmaysiz. Avvaliga men bu qanday son va u nima uchun kerak ekanligini, so'ng esa uni qanday tasavvur qilish mumkinligini tushuntirishga harakat qilaman. Graham soni, matematik Ronald Graham nomi bilan atalgan. Ushbu son Ramsey nazariyasining muammolaridan birini yechish davomida paydo bo'ldi. Unda matematiklar turli xil obyektlarni ixtiyoriy ravishda ko'paytirib, ushbu katta yig'ilmaning kichik qismlarini qayta tartiblash yoki rang berish orqali qiziqarli narsalar sodir bo'lishi mumkinligini ko'rsatadilar. Graham holatida bu n o'lchamli kub edi. Ushbu kubning burchaklarini chiziqlar bilan tutashtirib, har bir paydo bo'lgan qirrani ko'k yoki qizil ranglardan biriga bo'yash kerak edi. Matematiklar n-ning qirralarini ranglar bilan bo'yash orqali kubning bir tekisligida bir xil rangga bo'yalgan mana bu konvertga o'xshash shakl holatini kelib chiqish hisob-kitobini qilishlari kerak edi. Ular kublarni bo'yab o'tirgan bir mahal Graham ushbu muammoga nazar soladi va boshqa matematiklar bema'ni ishlar qilishayotganini aytadi. Graham bir rangdagi konvertning kelib chiqish holatini matematik hisob-kitob bilan keltirib chiqarishni darhol hal qilishga kirishadi. Bu kishi muammoning hisob-kitobini amalga oshirdi, biroq buni kerakli yechim deb atash qiyin. Graham o'lchamlarning soni katta bo'lishiga va cheksiz emasligiga shubha qilmagan. Shuning uchun kombinatorikadan hisob-kitoblarni amalga oshirib, darhol shu o'lchovlarning eng katta sonini hisobladi. Ushbu usul bilan u teoremaga yechim topolmadi, ammo qidiruvning eng yuqori chegarasini ko'rsatdi. Ya'ni agar siz to'satdan bu muammoni giperkublar bilan hal qila boshlasangiz, unda Graham sonidan kattaroq bo'lgan o'lchamlarni olmasangiz bo'ladi. 70-yillardan keyin fanda Graham sonidan kattaroq raqamlar ham aniqlandi, ammo Graham soni bu barchani hayratga solgan birinchi sonidir.
1980-yilda u Ginnesslar rekordining kitobiga matematika dalillarini jalb qilgan eng katta son sifatida kiritildi. Keling, bu sonning qanchalik katta ekanligini tushunishga harakat qilamiz. Demak, esingizda bo'lsa, fizik ma'noga ega bo'lgan eng katta raqam 10185 darajasi edi. Googleplex esa butun cheksiz koinotni xayoliy raqamlar bilan to'ldira olardi. Ushbu raqamlarni tasavvur qila olasizmi? Oldinda, orqada, yuqorida, pastda, ko'z tushgan barcha joy va hattoki Hubble teleskoplari ko'ra olgan eng uzoq galaktikalar va ularning ortida ham raqamlar, raqamlar proton o'lchamidagi kichik bo'lgan raqamlardir. Hozir biz Graham sonini vaqtinchalik unutib turamiz, chunki ungacha hali ancha bor. Uning o'rniga avval G1 deb nomlangan kichik bir songa e'tibor beramiz. G1 atigi 6 ta son va belgilar bilan yoziladi. G1 raqami 3, 4 ta o'q yoki strelka va 3 ga teng ekan. Bunday belgilash usuli Knutning o'q notatsiyasi usuli deb ataladi. Batafsil ma'lumotlar va tafsilotlar uchun siz Wikipedia'dagi maqolalardan bilib olishingiz mumkin. Ammo u yerda tafsilotlar asosan formulalarda keltirilganligi uchun men qisqacha sodda so'zlar bilan uni sizlarga tushuntirib ko'rishga harakat qilaman. Demak, Knutning o'q notatsiyasi tizimida bir dona strelka oddiy ko'rinishdagi daraja tuzishni bildiradi. Ya'ni 2ning 2-chi darajasi 4, 3ning 3-chi darajasi 27, 4niki 256, 10ning 10-chi darajasi esa 10 milliardga teng. Ikkinchi strelka darajaning darajasini tuzish kerakligini anglatadi. Shuningdek, e'tibor bering, strelkalardan keyingi raqam darajaning darajasini necha marta yuqoriga ko'tarilishini ko'rsatadi. Misol uchun 2, 2 ta strelka 3, 16, 3, 2 ta strelka 3, 7 trilliondan ortiq son, 3, 2 ta strelka 4 taxminan 3 trillion raqamidan iborat bo'lgan sonni tashkil etadi. 3, 2 ta strelka 5, 3 ning 3 trillion raqamidan oshiq bo'lgan son darajasini tashkil etadi. Bu son oldida Googleplex bir chekkada dam oladi. Bundan kelib chiqadiki, strelkalardan keyin kelgan son qanchalik katta bo'lsa, shuncha uning hisob kitobi ham qiyinlasha boradi. Misol uchun, bu son shu qadar kattaki, uni bugungi kunda eng kuchli superkompyuterlar ham hisobini chiqara olmaydi. Bunday darajalarning darajalari matematiklar tilida darajalar minorasi deb ataladi. Endi navbat 3 ta strelkalik songa. Agar 2 ta strelka minora balandligini ko'rsatgan bo'lsa, unda 3-chi o'q minora balandligining minora balandligini ko'rsatadi. Ya'ni 3, 3 ta strelka va yana 3 bu 3ning 7 trillion 3 lardan iborat bo'lgan minorasini hosil qiladi. Bir-birini ustiga tushayotgan 7 trilliondan oshiq 3 lar bu nima? Agar ushbu ekraningizda yozilgan 3 raqami 12 shriftda yozilgan bo'lsa, har biri 5 mm ga ega bo'lgan sonlar yerdan Marsgacha bo'lgan masofadagi balandlikka cho'ziladi. Ahamiyat bering, bu yerdan Marsgacha bo'lgan raqam emas, bu yerdan Marsgacha bo'lgan darajalar minorasining uzunligidir. Biz bor yo'g'i 5 ta 3 dan iborat bo'lgan minorani superkompyuter hisoblay olmasligini ta'kidlagan edik. Bu uchliklarning 1 metrini hisoblash uchun sayyoramizdagi barcha kompyuterlarning ham kuchi yetmas ekan. Qolgan million kilometrlik darajalarni esa hisoblash befoyda va imkonsizdir. Ular bizni ustimizdan ochiqchasiga kulmoqda. Endi 3 3 ta strelka to'rni ko'ring. Unda 3 2 ta strelka va hisoblab bo'lmas son turibdi. 3 3 ta strelka 5 ta til ojizlik qiladi. 3 3 ta strelka 6 da esa tasavvurlar tugaydi. Ana endi keling 4 ta strelkalik songa o'taylik. Bu yerda daraja minoralari yangi minoralarni, keyingisi esa undan ham uzun yangi minoralarni hosil qiladi. Men shunchaki jimgina 4 ta strelkalik sonning hisobini chiqarish sxemasini ko'rsataman. Bu sonlarni hisoblash foydasiz hamda iloji yo'q. Bu yerdagi darajalar soni hisobga berilmaydi.
Agar 3-ta o'q bilan hech bo'lmaganda yerdan Marsgacha bo'lgan darajalar minorasini misol tariqasida keltirgan bo'lsak, 4-ta strelkalik sonni nimadir bilan taqqoslash iloji yo'q. Biz faqat ularni ulkan, ulug'vor, monumental va voqealar ufqidan tashqarida bo'lgan son deb og'zaki epitetlar bilan atashimiz mumkin xolos. Eng hayratlanarlisi shundaki, bu daraja minoralari hatto eng asosiy songa ham aloqasi yo'q. Ular faqat minoralar balandligini va undan keyingi minoralar balandligini tuzish uchun kerak bo'ladi. Demak, G1ni nima ekanligini bilib oldik. Endi yangi kuch bilan biz Graham sonini ishg'ol qilishga yana qaytamiz. Har bir strelkaning mohiyati qanday o'sayotganiga e'tibor bering. 3ning 3-chi darajasi 27. 3 2-ta strelka 3 7 milliarddan oshiq son, 3 3-ta strelka 3 darajalar minorasining balandligi yerdan Marsgacha bo'lgan masofa, 3 4-ta strelka 3 tasavvur qilish qiyin, tasvirlab bo'lmaydigan son. Bu strelkalar 5 ta yoki 6 ta yo bo'lmasam 100 ta bo'lsa-chi, bu raqamni tasavvur qila olasizmi? Unday bo'lsa, men G2 raqamini sizning e'tiboringizga havola qilaman. G2 ning ushbu strelkalar soni G1 ga teng bo'ladi. Hozircha biz qilgan barcha hisob-kitoblarimizning hammasi, darajalar, darajalarning darajalari, ular hosil qilgan minoralarning hammasi faqat bir narsa uchun kerak edi. Ya'ni G2 sonining o'qlar sonini ko'rsatish uchun. Bu yerda bizga hech narsani hisoblash hojati yo'q. Shunchaki kulsak yoki yig'lasak bo'ladi. Yashirmayman, G2 dan so'ng G3 keladi. Unda G2 soni G3 ning o'qlarini, ya'ni strelkalar sonini ko'rsatadi. G3 ketidan G4, G5, G6, G7, G17 va G43 sonlari ham mavjud. Qisqasi bu G'lar 64 gacha. Har bir oldingi G keyingi G ning o'qlar sonini belgilaydi. Mana biz kulminatsiyaga ham yetdik. Ana shu G64 o'sha biz bilmoqchi bo'lgan Graham soni edi. U quyidagicha yoziladi. Ha, qadrdon do'stim, tana qilishning hojati yo'q. Siz juda to'g'ri o'ylamoqdasiz. Biz yuqorida sanab tilga olib o'tgan sonlar kundalik turmushimizga umuman keragi yo'q. Shaxsan Graham soni bu o'ylab topilgan va barmoq uchidan so'rib olingan hisob-kitob qilib bo'lmas son. Bu shunchaki mafhum matematik fantaziyalar xolos. Ammo bilasizmi, bizning hayotimizda bir falsafiy nazariya mavjud. Inson xayoliga keltirgan yoki tasavvur qilgan barcha narsa qachondir albatta amalga oshadi. Chunki sivilizatsiya rivojlanishi uning o'tmishdagi tasavvurlarni qanchalik haqiqatga aylantira olganiga bog'liq.